Barçangiz ki assalamu alaikum, sizler bilen Zafar Can, siz diğer tanımın tamaşa kılmaktasınız. Hürmetli aboneciler, sizler de iltimaslarına binaen bir de köpçülü kommentarilerde yazıp kaldırışken, özünüzü, kuşlarınızı çıkarın, nimege çıkarmaya koyduyuz, bu işe kandayı buldu, şular hakkında çıkarın deyişkenlik için bugün bir de video rolü değerlendik, özümüzde üyedeki kuşlar. Merhamet görüp tamaşa kılın, elbette sizlerden like tutup olamayın, bizi kullan, kodlan. Like basın hem de kommentari ve yetkililerine Allah'a minnettarcılık bildiririz. Telegram gruplarımız, Telegram manzilimiz hem de nereye kanalımızda hem bir saniyede manzilini topuzlar, YouTube abone olup başlarım mümkün. Sizlerge yaşı keyfiyetlilerine halde videoyumuzu başlayalım. Hürmetli aboneciler, hazır kuşlarımız hepsi damol yaptı. Hiç kesin işletkenimiz yok. Bu angorkerlerine parlaş için üye ilinge hala tuxum koyuşmaydı. Para qo'yishimiz uchun go'sha ham ancha rang kirib, tulab rang kirib, ancha chiroyli bo'lib qoldi. Qolgan qushlarimiz ham mana albinoslarimiz, karilla qushlarimiz ham rosa yetilib yotibdi, lekin hali uyga ilganimiz yo'q. Sababi halicha erta. O'zbekistonda kunlar hali unchalik isib ketgani yo'q. Havo o'zgarib turibdi, shuning uchun qushlarimizga hali uyga ilganimiz yo'q. Hozircha dam olishyapti. Uyalarini olib tashlamaganimizga ham 3 oy bo'lib qoldi. Xudo xolasa, mana aprel oxirlaridan uyga ilamiz. Shunda rosmana yetilib, tashqarida ob-havo ham yaxshi bo'lib qolgan paytda uyga ilsak, shunda qushlarimiz baquvvat yaxshi bo'la beradi. Hozir hamma qushlarim ara tinkalarimiz ham dam olib yotishibdi. 3 oy bo'ldi oxir marta. Uyalarini olib tashlaganimizga. Bu yerda ham ara tinka, buni yangi olib keldik. Sababi eski ara tinkamizni bittasi o'lib qolgandi. Shunga hozir para oldik. Hali qo'shib yuborganimiz yo'q. Sizlarga ham shunday maslahat beraman. Qushni parlashdan oldin yonma-yon bir-biriga o'rtada qafasdi. Yonma-yon qo'yib qo'yish kerak. Biz ham xuddi shunday yonma-yon qo'yib qo'ydik. Hozircha 1-2 kun o'zi bir-biriga yaxshi o'rganib olgandan keyin birga qo'shib yuboramiz. Maska qushlarimiz ham uyalarini olib tashlaganimizga ancha bo'ldi. Hali uyga ilganimiz yo'q. Dam olishyapti. 25 para bor. Hayitgancha maska qushlarimizga uya qilganmiz. Yangi qafas tayyorlaganmiz. Mana hozir ko'rsataman. Eski uyimiz bor edi, shuni yarmini o'sha maskalarga ajratdik, setka bilan to'sdik, derazadan, oynadan yorug'lik tushadigan, quyosh nuri tushadigan qilib xona tayyorladik. Xudo xolasa aprel 15-laridan shu yerga olib chiqib qo'yaveramiz, maza qilib uchib mana shu yerda bolalashadi. Nerazlichnik qushlarimiz ham 1 yoshdan o'tdi. Eng kichkinasi 11 oylik bo'ldi, chunki o'tgan yili mart, aprel oylarida olganmiz. Bular ham rosa yetildi, lekin hali beri uyga ilmaymiz bularga. Yaxshilab shu 1 yoshdan o'tgandan keyin uyga ilsak, shunda bolalarini yaxshi ochib chiqadi, yaxshi qaraydi. Tuxumlarini ham palanda qilmaydi, bolalarini ham yaxshi qaraydi. Bizning erka toyimiz go'shaga keladigan bo'lsak, qushimiz 8 oylik bo'ldi. Ikkinchi tulovdan chiqyapti, mana ko'rganlaringdek rangi kiryapti, yanada yorqinroq rangga kiryapti. Bular yangi tuxumdan chiqqan payt ko'k bo'ladi. Borgan sari 3 yoshga kelganda to'liq o'sha tilla rangga kiradi. Hozircha ancha katta bo'lib qoldi. Xudo xolasa ko'z tegmasin. Boqib turibmiz, yaxshi erka to'yimiz. Uyspoys qo'lga o'rgangan, u qafasda boqilmaydi, o'sha qushxonada uchib yuradi u yoqdan bu yoqqa. Endi xudo xolasa kunlar isib qolsa boshqa yoqqa olamiz. Qushxonada turmaydi, o'zimizni o'tiradigan uyimizda turadi. Hozircha qushxonada turibdi. Qolgan qushlarimiz ham hozir hammasi damda. Aytib o'tganimdek, hozir yaxshi dam olishyapti, sezonga tayyorgarlik ko'rishyapti. Aprel oylaridan, aprel oxirlaridan uyga ilamiz. Hozir xonamiz
hamma taraf salafan bilan to'silganligi, xonani ichidagi harorat tuxum qo'yib och chiqishligi uchun yetarli darajada emas. Shuning uchun qushlarimizni hech qaysini ishlatganimiz yo'q. Birgina ajirli qushimizga uya ilgandik, hozir tuxum qo'yib bosib yotibdi. Xudo xolasa shundan umid qilib turibmiz. Ochib chiqadi degan umiddamiz. Qolgan qushlarimiz hammasi dam olishyapti. Agar sizga ana shu hozirgi ko'rgan ajirli qushlarimizni ruchnoy boqmoqchi bo'lsangiz, qo'lga o'rgatib, polaponlaridan kerak bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Hozircha o'sha 3 dona ochib chiqqan yuzasi bor o'zimiz do'konimizniki. Ruchnoy boqmoqchi bo'lsangiz, sotiladi. Namanganda narxi $50 olib, o'sha kassada boqib, qo'lingizga o'rgatib, ruchnoy qilib olishingiz mumkin. Xonachilar, videoga befarq bo'lmang, albatta like bosib bizni qo'llab-quvvatlang, hamda video haqida fikr mulohazalaringizni hamda kelgusi videolarda nimalarni ko'rishni, nimalar haqida ma'lumot berishimizni xohlasangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Yangi kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, bizni ozgina qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Hurmatli obunachilar, Svetli Brahma tuxumlariga zakka solamiz, hamda jo'jalari ham bor, o'zi jo'jalari ham chiqishni boshladi. O'zimizda kanalimizni obunachilari uchun albatta skidka bo'ladi. Xorazini ko'rib turibsizlar. Beligalovoy xoraz, Svetli makiyollar, zoti toza, qoni toza. O'sha gigant turidan, eng katta turidan bular hali yoshiga to'lmagan, o'zi tuxumga kirgan. Hali bundan da kattayib ketadi. Tuxumlarini 20 mingdan sotilyapti, jo'jalari 50 mingdan sotilyapti, 10 kunliklari. Sizga qanaqa tuxum yoki jo'jasidan kerak bo'lsa, bemalol ekraningizda nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Kimler?